Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Bizda kuzatuvchilardan savol bor. Ya'ni operatsiyadan keyin 1 oy davomida qanaqa rejim saqlash kerak? Broshura chiqarganmiz. Broshurada rus tilida, o'zbek tilida yozilgan 1 oy davomida qanaqa rejim saqlash kerakligi. Xullas qisqacha aytib o'tib ketaman. 1 oy davomida uzoq o'tirish, uzoq yurish, mashina haydash unaqa narsalar mumkin emas. Ovqatlangan vaqtingiz korset bilan bemalol turib 15-20 minut o'tirib ovqat yesangiz bo'ladi. Korset bilan hojatga chiqsangiz bo'ladi. Zeriksangiz toza havodan nafas olish uchun chiqib 100-200 metr aylansangiz bo'ladi. Qolgan vaqtda iloji bo'lsa ko'proq yotish kerak bo'ladi. Yotishda ahamiyati yo'q. Qanaqa sizga udobli bo'lsa shunaqa yotaverasiz. Yotganda korset kerak emas. Korsetda turishdan oldin obязательно taqish kerak bo'ladi. 1 oy rejim shunaqa. Maqsad diskka tushadigan nagruzkani kamaytirish. Ya'ni siz ko'proq yotganingizda, siz yotgan holatingizda disk o'zini holatida turadi. Turishingiz bilan nagruzkani hisobida u eziladi. Ya'ni grija bilan agar operatsiya bo'lgan bo'lsangiz, siz ko'proq harakat qilib qo'ysangiz, grijani darvozasi bitmay qoladi. U ham sizga qanaqadir og'riqlar berishi mumkin. O'shaning uchun qanaqa aytilgan bo'lsa, broshurada qanaqa yozilgan bo'lsa, xuddi shunaqa rejim saqlash kerak.